Assalomu alaykum hammaga. Raya Art kanaliga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga ramashka gulli shapka to'qishni o'rgataman. Buning uchun birinchi bo'lib bir dona zanjir to'qib olamiz. Bunaqa naqshli shapkani oldin ham o'rgatganman, adashmasam. Bu detskiy shapka. Bitta zanjir to'qib olganimizdan keyin ipini 2 sm ga uzun tortib olamiz va ana o'sha bir dona zanjirimizga 2 marta kirib 2 sm ip olib chiqamiz. 2 marta. Yaxshilab e'tibor bering. Qo'limdagi ipni ushlab olaman. Va ana o'sha joydan ip olib chiqib keyin birlashtiramiz bir-biriga. Va yana keyingi to'qishimiz uchun keyingi uzunlikka tayyorlab olamiz. Har bittasi 2 sm dan. Va yana xuddi shunaqa holat 2 marta kirib chiqamiz. 1 2 va ipimizni ushlagan holatda tepasini birlashtiramiz. Xuddi shu holatda boshimizni aylanasiga o'lchab uzunlikdagi shu naqshni to'qib olamiz. Naqsh desa ham bo'ladi. To'g'risi nima deb tushuntirishni bilmadim. Tushuntirishga juda qiynalaman. Yaxshisi juda ham e'tiborli qarasanglar, unaqa qiyin naqsh emas bu, juda ham oson naqsh. Xuddi shu holatda kattalarga to'qisa ham bo'ladi. Asosan bunaqa naqshni ayollarga ishlatiladi. Faqat shapka emas, sharf, bemalol ajal to'qsanglar bo'ladi inshaalloh. Keyingi videoyimiz ajal to'qish bo'ladi. Shunaqa detskiy ajal, xuddi shu naqshdan. Kamzul to'qsa bo'ladi, paypoqchalar to'qsa bo'ladi. Shu naqshni yaxshilab mukammal o'rganib olsanglar, xohlagan narsalarga foydalanishingiz mumkin bemalol. Mana o'zimizga kerakli uzunlikni to'qib olganimizdan keyin uni bir-biriga ulab olamiz. Ulamasdan to'qsanglar ham bo'ladi, lekin ulasanglar qulay, har tomonlama to'qishingiz uchun ham oxiriga bitirgandan keyin tikib o'tirishingiz shart emas. Primoy ulab to'qib ketsanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa hosil bo'ladi. Endigi ikkinchi qator to'qishimiz uchun o'zimizga stoyka to'qib olishimiz kerak. Xuddi shunaqa to'qiganimizdan bir dona tepaga chiqqan stoyka to'qiymiz. Buni ham xuddi shunaqa usulda 2 sm ko'tarib olamizda 2 marta olib chiqamiz. 1 2 va birlashtiramiz. Mana naqshimizning asosiy qismi. Yaxshilab juda ham e'tibor bilan tomosha qilib turinglar. Hozir mana ipimiz turgan joyga xuddi shunaqa uzunlikda bitta to'qiymiz. Bu bizga stoykaga xizmat qiladi. Shu holatda turgan joyimizga bitta va mana shu burchakka bitta va yondagiga bitta. Ya'ni xuddi shunaqa to'qigan dumaloq, ya'ni cho'g'zinchoq somondan bittadan to'qiymiz. Bu degani bitidan kiriladi degani emas. Mana ikkita kirib olib chiqamiz
1 2. Mana bittasi tayyor tepaga. Endi burchakka kiramiz. Xuddi shu holatda ipimizni ilib olgan holda kurchogimizga mana shu oraliqqa kiramiz. 1 2. Mana ikkinchimiz ham tayyor. Endi esa uchinchimiz. Uchinchisi yonidagi oraliqqa mana bu yoqqa ham 1 2. Mana bizda 3 ta hosil bo'ldi. Xuddi shunaqadan endi 3 tasini bitta qilib birlashtiramiz. Ya'ni qo'limizga ipimiz ushlab olgan holatda boyagi bittaliyin qanaqa birlashtirgan bo'lsak, buni ham xuddi shunaqa qilib birlashtiramiz. Faqat 3 tani. Mana ramashka gulimizni yarim qismi tayyor, ya'ni chorak qismi tayyor. Bizda yana burchak hosil bo'ldi. Va yana turgan joyimizga bitta, burchakka bitta va yonga bitta. Xuddi shu holatda hozir qanaqa qilib to'qigan bo'lsak, keyingi shu qator tugaguncha xuddi shu holatda davom etamiz. Qancha qatori ko'paygan sari ramashka gulimizni naqshi o'zi kelib chiqaveradi. Yana ham chiroyli bo'lib chiqaveradi. Inshaalloh agar sumka to'qishga qiziquvchilar bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Sumka to'qishni ham o'rgataman inshaalloh. Mana birinchi qatorimiz tayyor. Bir qator to'qib oldik. Ulashni ko'rsatmadim, sababi birinchi qator yakunlaganda o'zi ulash juda ham oson. Bir-biriga shunday to'g'ri kelib qoladi. Ikkita tomonni bir-biriga oddiy ulab qo'ysa bo'ladi. Xo'p, endi ikkinchi qatorimizni qanaqa to'qiymiz? Ikkinchi qatorimiz ham xuddi birinchi qatorga kabi o'xshab, avvaliga bitta stoyka to'qib olamiz, o'zimizga burchak hosil qilish uchun. Har bitta qator boshlanishida bitta stoyka to'qib olishimiz kerak. Mana stoykamiz tayyor. Va yana turgan joyimizga burchakka va yonga birinchi qator kabi. Xuddi shu holatda shapkamizni oxirigacha to'qisa bo'ladi. Xuddi shu naqshda, juda ham oson. Sizlar ham bemalol foydalanib ko'ringlar, har xil narsalar to'qishga harakat qilib ko'ringlar. Inshaalloh shunaqa naqshli boshqacha adyollarimiz, yangicha narsalar o'ylab topamiz inshaalloh. Ko'rsanglar bitta o'rganib olasizlar qolganlarini ham. Mana ramashka gulimiz hosil bo'ldi. Va albatta eslatib o'taman, kimda-kim shunaqa narsalar men o'rgatgan naqshli shapkalar, sharflar to'qigan bo'lsa, bemalol men Instagram profilimga jo'natishingiz mumkin. Instagram profilimni opisaniyada qoldiraman. Sizlar ham albatta to'qib ko'ringlar, rasmini jo'natinglar. Inshaalloh Instagramga yoki YouTube'ga rasmini qo'yaman. Mana ko'rib turibsizlar, ramashka gulimiz chiqdi. Xuddi shunaqa qilib to'qishda davom etamiz. Yana nimalarga to'qishga qiziqsanglar yoki qanaqa naqshli
shapkalar yoki boshqacha usuldagi bir nimalar to'qishni xohlasanglar, bemalol kommentariyada o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Har bitta kommentga javob qaytaraman inshaalloh. Va sizlar istagan narsalarda, sizlar istagan naqshlarda to'qishni o'rgataman. Har xilcha usullarda. Men bu yerda oq ip ulab oldim. Oq, ya'ni молочный ip. Sababi shapkamizni fasoni shunaqa, o'zim shunaqa fasonli qilish istaganim uchun shunaqa oq ip ulab oldim. Xohlaganlar faqat bir xil rangli ipda, xohlaganlar shunaqa ulab olishinglar mumkin, bemalol. Men shunchaki fason chiqarmoqchi bo'ldim. Agar xuddi shunaqa naqshli shapkani yangicha fasonlarini ko'rmoqchi bo'lsanglar, men kanalimda bor, yulduzcha naqshli shapka deb kirsanglar, xuddi shunaqa naqshi har xil fasonlari bor. 10 ta 15 tacha har xil. Rangi ham turlicha, o'zi ham turlicha bo'lgan usullari bor. Shunchaki fasonlarni o'zini ko'rsatib berganman. Bemalol kirib ko'rib foydalanishingiz mumkin. Mana to'qib oldik. Endi qiladigan ishimiz bu o'sha tepasini birlashtirish qismi. Ya'ni bu yoqqa sharik o'rnatamiz. Ponchik o'rnatish uchun tayyorlab olishimiz kerak oldindan. Xohlovchilar igna ip yordamida ham tiksa bo'ladi. Men primo shu o'zimizdan ortib qolgan ipdan primo ulab ketaman har doim. Endi esa shapkamizni rezinka qismi, ya'ni kiyiladigan qismini to'qiymiz. Xohlovchilar to'qsanglar bo'ladi, xohlovchilar to'qmasanglar ham bo'laveradi. Bu juda katta ahamiyatga ega emas, shunchaki rezinka to'qisa chiroyliroq chiqadi. Shuning uchun rezinka to'qib oldim. 3 yoki 4 qator. Bu oddiy tayoqcha shaklini, oddiy bittaligi, ya'ni ip ilib olmagan holatda oddiy kiramiz, olib chiqamiz va birlashtiramiz. Xuddi shu holatda turgan joyimizga ikkita va ramashka gulimizni o'rtasiga ikkita. Shunaqa qilib 3 qator to'qiymiz. Bir qator to'qib bo'lganimizdan keyin keyingi qatorimiz har bitta zanjirga kirib chiqamiz. Xohlagan uzunlikda, xohlasanglar 5 qator, xohlasanglar shunchaki 3 qator fason uchun to'qib qo'yishinglar mumkin. Mana shapkamiz tayyor. Rezinkasi ham shunaqa chiroyli chiqadi, ixcham. Qattiq bo'lmagan holatda chiqadi. Endigi qiladigan ishimiz sharikchasini yasab olish. Buni men unaqa tushuntirib o'tmayman, sababi har shapka to'qiganimda buni ko'rsataman. Shuning uchun shapka to'qiyotganlar bemalol o'zingizlar bilsanglar kerak sharik yasashni. Shuning uchun tezlashtirib qo'ydim videoni. Bemalol ko'rib, o'rganib foydalaninglar bilmaganlar. Shunaqa sharikimiz yasab o'rnatib olamiz va shapkamiz tayyor. Bu shapkani to'qishga maksimal 30 minut ketdi menimcha.
30 minutda to'qib oldim. Men sizlarga buni tezlashtirib ko'rsatdim. Sizlar ham bemalol yarim soatda bemalol bitirishinglar mumkin shunaqa detskiy shapkani. Hammaga foydali, qiziqarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi videolarni ham o'tkazib yubormaylik. Keyingi videolar ham xuddi shu shapkamizning komplektlar bo'ladi. Inshaalloh yangi narsalar o'ylab topamiz sizlar uchun. Kimga foydali bo'lgan bo'lsa yoki yangicha bundan boshqa narsalar to'qish o'rganmoqchi bo'lsa, bemalol kommentariyada izohinglarni qoldiringlar. Har bitta izohni inobatga olamiz. Instagram profilimga podpisatsiya bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammaga kattakon rahmat. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr.